Ya, enasiga. Ey, men birovdan 10 millionga mol olib Egasi keldim. 11,5 bo'lsa Borsam oldi bir deyapti. bechalar, Oluvchi xatar 11 bor. million. Aka 8 million pulim bor dedi. Dadam bilan telefonda gaplashib o'tirib, shunaqa deyapti. Dadam nima dedi? Yo'q. Qanaqa ekan? Ahvoli o'ta og'ir desam, kech o'sha pul dedi. Oy baraka, men berdim sizga deyapman. Kech. Bo'ldi, kechdi. Bo'ldi, so'rashadigan joyi yo'q. Oy baraka toping, men berdim. Hasan aka, oy, Sotdim. degan ayrim bor. 11 million. 11 million 200 ming so'm bo'ldi 11 baraka. million so'm pul bo'ldi ortiq. 200 ming akam betiga qaraman. Oy deb shuni beraverman 200 ming. Davlat 100 mingga oshirarsan, 200 mingga oshirarsan. Aka, sizga berdim. Oy bu. Bo'ldi, 11 million bo'ldi, ortiq qo'y. Oy deyapman. Hasan aka, oy degan, Ortiq oy qo'y bo'ldi. degan. 200 ming qo'yish barakasini bersin, ey uka, sen ham qattiq. Oy Hasan aka. Hasan aka, Narxi bilan so'rayapti. Narxi bilan endi kecha 12 milliondan sotildi mana shunaqa toylar uka. Bo'ldi. Qo'ying. Bilasizmi, Shaldir-shuldir. Chorshanba kuni 12 milliondan rost sotildi mana shunaqa toylar uka. Ha, aka, o'zimiz ham kesadan Ya, mana shu yerda 12 milliondan aynaqa to'ylar Osh sotaman, mo'ljallab turibman. 200 ming so'm qo'shib so'rang, 200 ming Holi so'm. 200 ming barakasi o'zi yeb Hasan turgan aka, joyi. oy, Hasan aka, yarim bo'ldi, Oy oy sotdim deyapman. Gapiga yuring. Oy, yarim sotdim oy sizga. bo'ldi. Bu ham yuradi. Aka. 200 bo'ldi. Hasan aka, oy deyapman. Ol, ol yarim bo'ldi, ol 200 bo'ldi. Bering Aka. endi, bersin endi. Davlat Ber endi uka. Aka, oy yarim bo'ldi aka deb. Oy Hasan aka, oy, Hasan yarimga aka. baland. Davlat o'zingga emas. Ololmaysizmi? Yo'q. Orting o'zi qanday? 11 million 200 mingga. Boshlik Menga o'rtamiz. Moshina to'la turibdi-da. Bu. Qo'shilsa ortib ketaman. O'zi shu yerda hozir. Erkak. Erkak.